Assalomu alaykum, qadrdonlar. 2025-yil 7-yanvar. Muhammad Yusufdan sasnalar narxi. Yaxshimisiz-ku? 20 ga 5imiz bor, 5 metrlik, 250 ming qilib beramiz. 18 ga 5, 5 metrligimiz bor, 215 ming qilib beramiz. Reykamiz bor, 7 ming qilib beramiz. Starapila 14 ga 4, 115 ming. 115 ming. 96 metrlik 18 ga 5, 265 ming qilib beramiz. 265 ming. Starapila 14 ga 4, 122 ming qilib beramiz. Bu 6 metrlik hammasi? Ha. Xo'p, mana 14 ga 4 sasna 6 metrlik starapilamiz 114 ming. 114 ming. 12 ligi 90 ming. Bu poltaxtalar ham sizdan-a? Poltaxtalarimiz. Bo'ldi. Ularimiz 35 ming, reykamiz 4 ming. 4 ming so'm. Buni hozir 6 metrlik deyotganlar, 4 metrligi ham bor bularni. 4 metrlik hamma razmerda bor aka. Aloqaga chiqishadi bo'lmasa, dastavkalar qanaqa bo'ladi? Dastavkalar kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Beramiz aka, dastavkalar. Bo'ldi. Shu kelsalar Muhammad Yusuf bo'ladi shu yerda, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Marg'ilon shahri, Kaminat taxta bozor.